Til bilganni el biladi. Shuning uchun ham 52 ta davlatga bemalol sayohat qiliraman va shu yerda hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida katta xolam uyda yurganda yuribman. Aytgancha, hurmatli do'stlar, biz bugun New Jersidamiz. O'zbekistonning eng birinchi hamjamiyati Turkiston Amerika jamiyatimiz va bugun mana shu yerda, ya'ni Ramazon oyida iftorni bizga New Jersidagi o'zbek hamjamiyati tashkillashtirdi va barcha vatandoshlarimiz taklif qilishdi. Ko'rib turganlaridek, bu yerda mana bizning diplomatlarimiz Abdulla Hoji aka, assalomu alaykum. Qolaversa, bosh konsulimiz shu yerda. Assalomu alaykum. Elchixona xodimlarim, bizning yorqin jamiyatimizning yorqin vakillari Bobur aka, Akaxonov, hammasi shu yerda. Va bugun mana shu yerda ko'rib turganlaridek, erkaklar bu tarafda, yo tarafda mana ayollar. Va Xudoga behisob shukrki, Amerikaning ko'plab shtatlarida o'zbeklar yashaydigan joylarda hozirda deyarli har kuni mana shunday iftorlar o'tkazilmoqda. Hurmatli do'stlar, barchamizga Ramazon oyi muborak bo'lsin va mana shunday iftorlarda Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'plab boshqa nuqtalarida ham ko'rishganda, ko'rishguncha